Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli o'qituvchilar, navbatdagi 13-chi video darsimizni boshlaymiz. 13-chi video darsimiz figuralarni almashtirish hamda parallel ko'chirish haqida bo'ladi. Umuman figurani almashtirishdimi? Biror F figuraning barcha nuqtalari berilgan tarzda siljitganda F' figuraga o'tadigan bo'lsa barcha nuqtalari u holda bu yerda figurani almashtirish bajarildi deyiladi. Endi o'xshashlik almashtirishlaridan demak nuqtaga nisbatan simmetriya, markaziy simmetriya hamda to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetriya haqida to'xtalamiz. Kelinglar birinchi misol sifatida demak nuqtaga nisbatan simmetriya haqida gaplashaylik. Tekislikda ixtiyoriy A nuqta olamiz. Undan biror bir belgilangan masofada O nuqta olamiz va AO'ni tutashtiramiz va AO to'g'ri chiziqni davom ettirib, masalan, davom ettirishimiz mumkin bu to'g'ri chiziqni va demak, ikkinchi tomoniga AO ga teng bo'lgan OA' kesmani qo'yamiz. U holda A' nuqta O nuqtaga nisbatan A ga simmetrik bo'lgan nuqta deyiladi. Demak, A' nuqta O nuqtaga nisbatan A ga simmetrik bo'lgan. Bu yerda endi nuqtaga nisbatan simmetriya. Yoki F nuqtaning ixtiyoriy X nuqtasi simmetrik ko'chirganimizda F' figuraning X' nuqtasiga o'tadigan bo'lsa, har bir X nuqtasi u holda berilgan F funksiyaning har bir nuqtasi F' nuqtaning O ga nisbatan simmetrik nuqtasi bo'ladi. Demak, bu yerda X nuqta O nuqtaga nisbatan X' ga simmetrik yoki X' nuqta O nuqtaga nisbatan X ga simmetrik bo'ladi. Yoki bo'lmasa paralelogram olaylik. Demak, bu yerda paralelogram diagonallari kesish nuqtasi O nuqta bo'ladigan bo'lsa, u holda O nuqtaga nisbatan A va C o'zaro simmetrik. Yoki A si kesmada ixtiyoriy nuqta topish mumkin. Masalan, A O da bitta nuqta oladigan bo'lsa, unga simmetrik bo'lgan O nuqtaga nisbatan simmetrik bo'lgan O si kesmada ixtiyoriy nuqtani topish mumkin. Yoki O nuqtaga nisbatan B va D o'zaro simmetrik bo'lgan nuqtalar. Bular demak nuqtaga nisbatan simmetriya bo'ladi. Demak nuqtaga nisbatan simmetriyani topish uchun berilgan nuqtadan bir xil masofada ekan bir to'g'ri chiziqda ikki nuqta bo'lar ekan. Nuqtalar simmetriyasi. Endi hozir markaziy simmetriyaga to'xtalamiz. Endi markaziy simmetriya olaylik. Demak O nuqta diagonallari kesish nuqtasi bo'lsin. U holda demak o'zini o'ziga o'tkazadigan almashtirish markaziy simmetriya deyiladi. Demak ixtiyoriy X nuqtasi mana B si tomondagi ixtiyoriy X nuqta X' nuqtaga o'tkazish mumkin. Bu tomondan ham xuddi shunday O nuqtaga nisbatan simmetrik ko'chirganimizda u holda demak bu markaziy simmetriya deyiladi. O'z-o'ziga o'tishi kerak figura u holda markaziy simmetriya bo'ladi. Endi uchinchisi to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetriya edi. Demak to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetriya bo'lishi uchun masalan A hamda A' nuqtalarini oladigan bo'lsak, perpendikulyar to'g'ri chiziqqa o'tkazadigan bo'lsak u holda demak A va A' nuqtalar A to'g'ri chiziqqa nisbatan o'zaro simmetrik deyiladi. Demak, ikkalasi to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik bo'lishi uchun mana bu berilgan A A' kesmamiz bu yerda teng bo'laklarga bo'linishi kerak. D nuqtaga nisbatan teng bo'laklarga bo'linishi kerak. Birinchidan, ikkinchidan ikkalasi ham perpendikulyar bo'lishi kerak berilgan nuqtaga. U holda bu yerda to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetriya hosil bo'ladi. Yoki bo'lmasa masalan, rombni olaylik. Demak, rombni oladigan bo'lsak, masalan, A, B, C, D deydigan bo'lsak, BD yotgan to'g'ri chiziq rombning simmetriya o'qi bo'ladi. Yoki mana bu to'g'ri chiziqqa nisbatan rombning ikki tomoni o'zaro simmetrik bo'lganligi uchun bu yerda ham yoki AC yotgan to'g'ri chiziq yoki AC kesmani o'zini oladigan bo'lsak ham u rombning simmetriya o'qi bo'ladi. Demak endi quyidagi almashtirishlar haqida gaplashaylik. Birinchisi harakat. Demak harakat burish harakatga kiradi. Harakatda berilgan figuraning nuqtalari o'zgarmaydi. Mos nuqtalarga tushadi. Ya'ni aynan o'zi ikkinchi figuraga o'tadi. Buni xohlagancha burish, xohlagancha o'zgartirish bu harakatlantirish oddiy aytganda harakat bo'ladi. Lekin figuradagi nuqtalar orasidagi masofalar o'zgarmasligi kerak, saqlanish kerak. Bu harakat bo'ladi. Endi gamotetiya. Gamotetiya biz o'xshashlik o'tgan edik esingizda bo'lsa, nuqtaga nisbatan gamotetik. Demak, A, B, C uchburchak, A', B', C' uchburchakka O nuqtaga nisbatan gamotetik almashtirilgan deyiladi. O'xshashlik almashtirishi bu. Demak, bu hammasi gamotetik shakllar.
o'xshash shakllar bir xil marotaba kattalashtirilgan yoki bir xil marotaba kichaytirilgan yoki bo'lmasa biz piramidani qaraydigan bo'lsak, piramidaning asosiy ixtiyori ko'p burchakdan iborat, piramidaning uchiga nisbatan kesimlar hosil bo'ladigan bo'lsak, barcha ko'p burchaklar o'zaro gomotetik bo'ladi. Endi parallel ko'chirish. Parallel ko'chirishda demak ABC figura uch burchak A'B'C'ga paralel ko'chadi. U holda demak masofalar saqlanishi kerak. A nuqta A'ga mos, B nuqta B'ga mos, C nuqta C'ga mos va hokazo mos nuqtalar bo'ladigan bo'lsa, u holda A A'g, B B'g, C C'g parallel ravishda ko'chgani uchun masofalar o'zgarmasligi kerak. A A'g teng B B'g teng C C'g shart bajarilishi kerak. Endi shu almashtirishlarga doir masalalar yechamiz. Birinchi masala. Bizga A nuqta berilgan bo'lsin, uning koordinatlari 3 va 4 bo'lsin. X koordinatasi 3 ga, Y koordinatasi 4 ga. Keling, A nuqtani belgilab olaylik. Endi A nuqtani OX o'qga nisbatan yoki absissalar o'qga nisbatan simmetrik ko'chiramiz. Bu holda demak OX o'qi simmetriya o'qi bo'ladigan bo'lsa, demak A shtrix nuqtaga o'tadi. Uning koordinatlari 3 u minus 4. Demak, OX O'ga nisbatan simmetrik bo'ladigan bo'lsa, u holda nuqtaning Y koordinatasi qarama-qarshi songa almashadi. Endi OY O'ga nisbatan simmetrik ko'chiramiz. OY O'ga nisbatan simmetrik ko'chiramiz. Demak, A2 shtrix nuqta. Demak, OY O'ga nisbatan simmetrik bo'ladigan bo'lsa, X koordinatasi qarama-qarshiga almashadi. Minus 3 u 4. Endi koordinatlar boshiga nisbatan simmetrik ko'chiraylik. Koordinatlar boshiga nisbatan simmetrik ko'chiradigan bo'lsak, demak A 3 shtrix nuqta deb belgilaydigan bo'lsak, uning koordinatlari minus 3 u minus 4. Demak, koordinata boshiga nisbatan simmetrik bo'lgan nuqtaning har ikkala koordinatalari qarama-qarshiga almashadi. Ikkinchi masala, parallel ko'chirishda A 1 u 1 nuqta A shtrix minus 1 u 0 nuqtaga o'tsa, koordinatlar boshi qaysi nuqtaga o'tadi? Har qanday parallel ko'chirishni quyidagi formula bilan topish mumkin. X shtrix teng X plus A hamda Y shtrix teng Y plus B. Demak, bu yerda biz A va B ni topib olamiz. O'tgan nuqta minus 1 teng 1 plus A hamda 0 teng 1 plus bundan A teng minus 2 hamda B teng minus 1. Endi koordinatlar boshi 0 va 0 nuqta bo'ladigan bo'lsa, o'tadigan nuqtani koordinatlarini, masalan, X 2 shtrix, Y 2 shtrix bilan belgilaylik. U holda quyidagi formulaga qo'yamiz. X 2 shtrix teng buning koordinatasi 0 minus 2 hamda Y 2 shtrix teng 0 minus 1. Bundan demak, o'tadigan nuqta x shtrix teng minus 2 nuqtaga o'tadi. Y 2 shtrix esa minus 1 va koordinatlar boshi minus 2 va minus 1 nuqtaga o'tar ekan. Demak, shuncha masalan koordinata tegizliklarida A, B, C nuqtalar berilgan va ularni tutashtirish natijasida uch burchak hosil bo'lgan. Endi gomotetiya koeffitsiyenti 2 bo'lgan paytda, demak, gomotetik almashtirganimizda u qaysi shaklga o'tadi? Demak, gomotetiya koeffitsiyenti 2 bo'lgani uchun barchasini ko'paytirib chiqamiz koordinatlarni. U holda A nuqta A shtrix nuqtaga o'tgan, B nuqta B shtrix nuqtaga o'tadi va C nuqta C shtrix nuqtaga o'tadi. Mana bu yerda ikkisi gomotetik shakl yoki A B C uch burchak, A shtrix B shtrix C shtrix uch burchak. Bu yerda gomotetiya markazi koordinatlar boshi hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.